Машинамыз Malibu 1. Yili necha, aka? 2013 14 salondan chiqqan. 13-yil, 14-yil salondan chiqqan. 80 ming пробег. 80 ming пробег. Salon holati ideal. Poligar кожа матовый. Urilgan, qirilgan. Urilgan, qirilgan. Yo'q. Gazi Gazi. 100 talik metan balon qo'yilgan. Запаска hali даже olinmagan ekan. Balonlari мягкий, yangi holatda. Qancha deyapmiz, aka? 13,5. Lyuklari bor. 13 500 deyapmiz, yana savdolashamiz deyaptilar. Hamma joy родной, aka? Malibu. Salon. Telefon nomeringizni ayting, aka. 99 99 bilan 621 621 47 44. 47 44. Наличие, kredit, рассрочка, qaysi variant bor? Наличие, kredit beradi. Наличие yoki kredit qilsa bo'lar ekan. Bemalol telefon qilaverasizlar. Aka, savdoyingiz bersin. Navbatdagi mashinamiz Captiva. Bu necha, 4 mi, aka? 3. Captiva 3. Yil necha, aka? 13-yil, пробег 82 ming пробег. Hamma joy краска si Qo'lni to'l. Полный родной ekan, avtomat, full pozitsiyada. Так. Кожа. Сиденье полный кожа. Gaz bormi, aka? Yo'q, benzin. Benzinda. Balonlar yaxshi holatda. Hamma joy родной deyaptilar. Qancha deyapmiz, aka? 13 800 dollar deyapmiz. Yana savdolashamiz deyaptilar. Telefon nomeringizni aytasizmi? 93 93 bilan 009 009 70 71 81. Наличие, kredit, рассрочка. Hamma varianti bor deyaptilar. Bemalol telefon qilaverasizlar. Так, navbatdagi mashinamiz Malibu Premiermi bu? 2 4. 2.4, 19-yil, краска si hamma joy родной, gaz bormi? Yo'q, benzin. Benzinda, пробег 115 ta yurilgan. Сиденье полный кожа, poliklari bor. Полный salon свежий holatda. Аккуратно minilgan. Orqalari тонировка qilingan. Qancha deyapmiz, aka? 20 ming. 20 ming, yana savdolashamiz deyaptilar. Наличие, kredit, Kreditdan bo'ladi. рассрочка? Yo'q. Наличие yoki kredit varianti bor deyaptilar. Telefon nomeringizni aytasizmi? 90lik 90 bilan 510 510 48 48. 48 48. Bemalol telefon qilaverasizlar. Akajon, savdoyingiz bersin. Navbatdagi mashinamiz Kia K5, 22-yil, 68 ming пробег. Naqd yoki avtokredit qilib olsa bo'lar ekan. Так, salonlar полный кожа. Panorama, lyuk hammasi bor. Panorama nima-ku? Panoramasmi? Ha, yo'q. Yo'q, panorama emas ekan, adashibmiz, uzr. Balonlari мягкий. Kolonkalar, усилитель lar qo'yilgan. Запаска lar turibdi. Benzinda. Mashina tayyor holatda. Краска si bormi, aka? Kapot yangi qo'yilgan. Oldi kapot yangi qo'yilgan. Qancha deyapti? Barterga variant, hamma narsasi iloji bor deyaptilar. Telefon nomeringiz 99 bilan 552 23 40. Bemalol telefon qilaverasizlar. Yana savdolashamiz deyaptilar. Navbatdagi mashinamiz CM. Так, gibridmi bu, benzinmi bu? Gibrid. Gibrid. Qancha yuriydi? 308 ta benzin. 308 ta benzinda, tokda? Tokda 80 km. Tokda 80 km. Jami примерно 480-450 atrofida. Полный bak 1000 km. Полный bank bilan 1000 km yurar ekan. Bu full pozitsiyami, aka? Full full. Bu full pozitsiyasi ekan. Salonlarni ko'ramiz. Salon сиденье полный кожа. Poliklar аккуратно yaxshidan qilingan. Shaybali коробка, monitor, multirul, круиз контроль, ABS, sport, ekonom. Demak, mashinamizning orqasidan ko'rinishi. Yili necha, aka? 24ga 25. Ha, o'zimni mashina. 24-yil, пробег? 6000. 6000 пробег, краска hamma joyi родной, gazi bormi, aka? Gaz yo'q, bu gibrid bu. Ha. Qo'yilmagan. Xo'p. Kredit, рассрочка? Рассрочка yo'q. Kredit, bank qilib Xo'p. berish. Telefon nomer? 90lik. 90 bilan? 710. 710. 76 16. 76 16. Mayli, aka, savdoyingiz bersin. Santa Fe'ni eng full pozitsiyasida, sakalaga alohida baho beramiz. Demak, qora rangda, full pozitsiyada. Yili necha ekan? 21. 21-yil. Salonlar полный кожа, monitorlar, Kuzov родной. Panorama, lyuk, hamma joyi родной, краска si yo'q deyaptilar. Пробег? Пробег bir круг yurgan. Bir круг yurgan, gazi? Gazi yo'q, benzinga. Benzinda deyaptilar. Расход i nechta, aka? Ha, endi расход yeydi bir 13 tami 4 ta yedi. 13 14 ta yeydi deyaptilar. Narxini qancha deyapmiz? 35 ming dollar. 35 ming dollar, yana savdolashamiz deyaptilar. Savdolashamiz. Наличие, kredit, рассрочка? Hamma narsa bor. Hamma variant bor deyaptilar. Nasiya, Bemalol hamma narsa bor. bemalol Olaylar. telefon qilsangizlar bo'ladi. Bo'lib to'lash, nasiya savdo, kredit, hamma variant bor deyaptilar. Qo'shna sotsiyangiz zo'r. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Telefon nomeringizni ayting, aka. 93 450 61 00. 93 bilan 450 61 00. Mayli, aka, savdoyingiz bersin. Inomarkalarni radi. KT5 ham bor ekan, lekin egasi yo'q. Kiyalar juda ko'p chiqqan. Bundaylar kiyalar juda ko'p chiqibdi. Equinoxlar juda ko'p.